Assalomu alaykum yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizdagi hamma texnikalarimizni narxlari bilan, ega xarakteristikalari bilan tushuntirib o'tamiz. Bundan oldin, tushuntirib o'tishimizdan oldin har bir ko'rgan odam bittadan like bosib chiqsa biz xursand bo'lardik. Sizlardan tegadigan yordam mana shular. Bu videomizni ko'proq tarqalishi uchun like'larni bosamiz, podpiska qilib qo'yamiz yangi kuzatib boruvchilarimiz ham. Va bundan keyingi videolarimiz ham sizga tezroq boradi. Xo'p, mana Mustang 200 kubli 2 tonnali murayimiz ham 100 kilometrga tur 1.5 metr rasxodi. Xo'p, amortizator resorlari ham baquvvat ishlangan, rammalari ham hamma joylari baquvvat. Mana komplektida balon kluch, dam krot, kaska bor. Buni narxi 35 million so'm. Xo'p, elektromuravilarimiz Armada firmasida elektromuravilarimiz narxlari 19 million so'mdan 65 amperli 1.5 tonnali 2 kishilik sedanlar. Xo'p, alohida mana ochiq kabinalarimizga agar qo'shib olishmoqchi bo'lsa 1 million 500 ming so'mdan alohida qo'shilishadi. Va mana bu yoqda Mustang firmasidan 1 tonnali xo'p, akkumulyatori bunisi 110 amperli, narigisi 83 amperli. 110 amperligimiz 130-140 km yurib beradi. 83 amperliklarimiz 80-90 km yurib beradi. Bemalol. Xo'p, buni komplektda hech narsasi bo'lmaydi. Komplektda hech narsasi bo'lmaydi. Balonlari 500 ga 12 balon, oldi ham, orqasi ham. Hozir qulf ekan, mashin rullari BMW rul, avtomat korobka, elektronli tablo. Hop. Qani. Yopiq ekan, hozir ko'rsatib bera olmaymiz. Keyingi safar bemalol tushuntirib beramiz. Buni narxi 83 amperli muravilarimiz, mana kabinali muravimizdan narxi 25,5 million so'm. 110 amperliklariki 27,5 million so'm. Xo'p, ana endi mana Zubar 11.00 matrikulatorimiz, matoblogimizdan komplektida frizasi bor. Bir korpus puligi bor, sidinasi bor. Balonlar 600 ga 12 balon. Bular narxi 18,5 million so'm. Mana 196 motorimiz bor. Balonlar 600 ga 12, komplektda frizasi, faqat frizasi bilan puligi bor. Bular narxi 15 million 800 ming so'mdan. Qo'shimcha dinamlari hammasizda bor. Mana. Xo'p, endi mana 195 motorimizda, 195 motorimizda qo'shimcha dinam, yangi dizaynda kelgan qo'shimcha dinami bor, hali hech qachon kelmagan bunaqa qo'shimcha dinam 195 motorlarimizga. Buni komplektida 3ta narsa bor. Yangilik. Xo'p. Friza, plug, sedina. 3ta narsasi bor. Buni narxi ham 196 narxida 15 million 800 ming so'mdan. Bemalol kelib telefon qilib o'rasizlar. Xo'p, ana endi 1.5 metr jatkamiz 11-15 motorlarga, 11-10 Zubr monostor, Arim monostorlarga tushadigan jatkalarimiz 1.5 metrlarga universal. Xo'p, bularning narxi 18 million 500 ming so'mdan. Yo'qa, adashib ketdim. 18 million 500 emas. 16 million so'm. Bular narxi. Bu ham 11.00 bir xil. Mana Turix Tour, bu hozir ommaviy nima deydi? Xullas hammaga
hamma qiziqadigan, hamma bunga ishqiboz bo'lgan tulpor desak ham bo'ladi. Tur X tur ham oldi ham orqa tortadi. Motor 11-15 motor. Komplektida faqat frezasi bo'ladi. Orqa balon 9.5 ga 16, oldi balon 6 ga 16 balon. Bu narxi 55 million so'm. Bemalo kelaverasizlar. Maxsus, mana maxsus o'sha Turix turga 11-25 motoriga tushadigan alohida jatkalarimizni zakaz qildik bundan. Mana ustanovka qilib qo'yganmiz, o'sha klientlarimiz kelib ko'rishlari uchun, tushunib olishlari uchun nima qilib berganmiz, tayyor ustanovka qilganmiz. Buni olmoqchi bo'lganlarga ishlatib, ko'rsatib, tushuntirib ham beraveramiz. Buni narxi 18.5 million so'm. Bu hali bundan ko'p kelmagan, sanoqli 2 dona kelgan. Yani 2 dona qoldi, 2 dona emas, 2 dona qoldi. Sanoqli kelgan bular. Boshqa yo'q. Ha, oladiganlar bemalol telefon qilaverasizlar, nomerlarimizni ekranimizdan yuqorisiga chiqarib qo'yamiz, bemalol telefon qilib, bemalol kelaverasizlar. Optim daflarda chiroyli qilib beraveramiz. Yusuf Moto YouTube kanalidan ko'rib keldik deganlarga bonus qilib o'tib beramiz va boshqa joylardan arzon qilib beramiz, bemalol kelaverasizlar. Bemalol Zubor 196 Zubor monstrimizdan mana bundan ham rosa ko'p olib keldik. Hozir bir dona qoldi. Buni narxi 34 million so'm. Bu ham xuddi shunaqa. Hamma texnikalarimizni Yusuf Moto YouTube kanalidan ko'rib kelyapmiz. Olmoqchimiz deganlarga bonuslarimiz bor, banglatib yuboramiz. Xo'p, mana bu 11-25 motor, 11-25 motor vomlik. Hamma biladi, bu o'z vaqtida bu giroy edi, hozir mana bu giroy bo'lib turibdi. Menman giroy deganlari mana shu bo'ladi hozir. Sindirib yorib yuboradi degani mana shu. Mana. Xo'p, bular narxi 47 million so'm. Komplektida frizasi bor. 30 ta otkichi udari mana shu ham. Xo'p, mana 11-15 motor yashil. Bu yashil bilan Turix turda motor bir xil, faqat farqi buni orqasi tortadi, uni oldi tortadi. Oldi ham, orqasi ham tortadi. Buni komplektida 2.5 pulugi bor, frizasi bor. 41 million so'm. Bemalol kelaverasizlar. Zubur motobloklarimizga alohida mana tilishkalarimiz ham bor. 170 ga 120 ya 130 ga 1 3 1 170 ga 1 metr 1 tonnali balonlarimizga 9 ga 16 balon. Mana 90 ga 16 balon. 16 balon. 1 tonna yuk ko'tarish hajmi buni xohlovchilar mana bunaqa variantda ko'tarib qo'yishlari mumkin. Xohlovchilar bunaqa variantda qilishlari mumkin. Bu tormoz sistemasi o'zida zavodskiy, bizda hamma texnikalarimiz zavodskiy. Samodelni, sex pexlari yo'q. Xo'p, ana endi bu yoqda mana Zubor motobloklarning universal varianti, bular 10 million so'm. Kentaver 10 million 500 ming so'm. Xo'p, 10 million 300 ming so'm mana. Bonus. Mana spijetkalarimiz bor. Spijetkalarimizda 2 xil varianti bor. Benzinli, salarkali variantlarimiz bor. Undan tashqari qo'shimcha makkani chiqarib beradigan qo'shimcha mana bunaqa apparatlarimiz bor. Bular alohida qo'shimcha sotiladi, komplektida bo'lmaydi. Mana shunaqa. Bemalol kelib, telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Manzilimizda Sharsabiz Yakkabog' M39 yo'lida, orientirimiz mana Prinzit maktabi.
Mana shu yerda radar bor, radardan ehtiyot bo'lasizlar. Joyimiz ha mana. Perkruskadan kelishda o'ng qo'lda, Sharsavzdan kelishda chap qo'lda. Kelinglar, yangi yil oldi. Bonuslarimiz bor, shoshilinglar. I reklamani banglashtirishlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.